Endi men hozir shu xalqimiz hozir bitta serialni ko'ryapti. Endi katta monolog aytib o'tirmay, mehmon akam aytadilar, hozir otalar so'zda ko'rgan bir cholni ko'rgansizlar-a. Ana shu o'lyatib aytgan monolog bor, aytib beradilar birozdan keyin. Men Yo, kinodagi. Jumong degan serialni ko'ryapsizlar-a menimcha. Kelinglar shu haligi chavandozdan keyin gaplashamiz, xudo xolasi boshqa filmlardan. Shu Jumong degan serialda men ham ovoz beryapman. Ha, shundan o'xshatib beraman, undan keyin mehmon akamga so'z beramiz. Temirchi mopolma degan rolni ko'ryapsizlar-a, yig'laydigan. Keling, kiyovlarni men tabriklayman. Shahzodam! Undan keyin haligi Gepil degan rol ham bor. Tashakkur. Mana xudo xolasi abitimiz chiqyapti, Baxtiyor. Xo'p. Kasir kim? Mehmon aka. Gepil degan haligi Sasiyonaning otasi bor-u? Ana shu. Xonim! Shahzoda Jumong keldi! Tashakkur. Jumongni haqiqatdan hamma ko'ryapti ekan. A, taxlab turavering. Monologni cho'zishga to'g'ri kelyapti. Rahmat. Rahmat. O'xshating, o'zini o'xshating. Xo'p, dim yaxshi, dim. Tajla kichina cho'ncha. Dim yaxshi. To'g'ri gapirdimmi? Dim yaxshi-da, mana bizni ustozlardan birlari chiqibdi, qarsa chalib qo'yinglar, chapak chalib qo'yinglar bizni ustozlardan mana. 50 yil teatrda ishlab turib, mana shularni nimalarini ko'rib biz san'atkor bo'lganmiz, sog' bo'ling. Nimadan o'xshatib bering endi, xo'p. Monolog o'qiyman, nima qilay? Xo'p. Chavandozni bu yerda hamma ko'rgan bo'lsa kerak. Bu yerda hurmatli otaxonlarimiz, akalarimiz o'tirishibdi. Kelinglar mehmonali Salimovni davraga chaqirsam-da, o'zlarini tilaklarini aytsalar, ana undan keyin shu yerda biz. Salomat bo'linglar, rahmat. Boyirjonni cho'nchagini men taxladim, endi menikini Boyirjon taxlab turadi bunday. Mana avvalambor mana Xorazm diyoriga birinchi marta tashrif buyurib turibmiz. Sizlar bilan yuz ko'z ko'rishib turganimizdan Allohga behisob shukronalarimizni aytamiz. Ilohim bundan keyin tez-tez ko'rishib turaylik. Ekran orqali emas, mana shunaqa yaxshi kunlarda, yaxshi to'ylarda hamisha uchrashishni, ko'rishishni Alloh nasibi ro'za aylasin hammamizga. Hammalar ilohim oilalarda yaxshi to'ylar qilinglar, farzandlar to'ylarini, uylantirish, turmushga berish to'ylarini qilinglar ilohim. Bizdan ulug' bizdan buyuk san'atkorlar hammalari xizmatda bo'lib, shu yerda kamarbasta bo'lib tursin. Avvalambor mana bugun barcha tabriklar, barcha niyatlarga qo'shilamiz. Mana Ozodjon ukamiz bugun farzandi mu'minlarini ajoyib mustaqil turmushga yo'llama berayotgan ekanlar. Ilohim qo'sha qarisinlar, baxtli bo'lsinlar. Bularda orzu havasini, rohatini ko'rsin. Kelin bilan kuyov ser farzand Ser davlat bo'lsin ilohim. Ota-onalaringiz sizlarni sizlarga nima niyatlar qilgan bo'lsa, ilohim Alloh shuni ijobat bo'lishini o'zi rahnamo bo'lsin. Nima niyatlaringiz bo'lsa bersin. Avvalo biz Toshkentda Xorazm san'atini eng ulug'larini, daholarini eshitib yuramiz deb o'ylaymiz. Lekin mana bu yerga kelib haqiqiy san'atkorlar, haqiqiy xofizlar, haqiqiy raqqosalar nimaligini o'zimiz ko'zimiz bilan ko'rib o'tiribmiz. U Toshkentga borganlari televizorda ko'rinib, radioda chiqib, ko'tarilib ketib qoladi-da, bular vaqti ham bo'lmaydi ijod bilan. Ilohim hech qachon mana shunaqangi mehr muhabbatga ko'z tegmasin. Hamisha hammalari uylarda yaxshi to'ylarga, yaxshi kunlarga tashrif buyuraveringlar. Rahmat, sog' bo'linglar. Endi azizlar, men bir narsani mehmon aka iltimos qilmoqchiman, hech bo'lmasa bir ashula aytib bering. Bir ashula eshitasizda-na?
Cumon, men. Hop, hop, hop. Men ilacı bar, şu hoşatı bir iş gerek etkilemem. Hop. Şimdi köprak şu temirçi yok yapsınlarca, temirçi ha? Cüde yığılarken de, cüde köp yığılarken. Mopal mı o? Bütün cumançeler köp mü? Şimdi hemen soru veriyordu, cuman trik oladı mı, yok oladı mı? Lekin temirçi olmaydı. Mopal mı olmaydı? Şahzadem. Yasagan qilichlarim sinmayapti. Men shundan xursandman, shahzodam. O'zi boshida rejissor aytuvdi-da, ozod aka. Boshida rejissor aytuvdi, bir 8 ta rol berishdi-da. Alohida-alohida gapirayotdi boshida. Hozir 8 tasi birdaniga bir-biridan gaplashyapti. Xonim desa, shahzodam. Men sizga unday deya olmayman. 8 ta rol ketma-ket. İlacı yok. Endi yaxshi bilsanglar kerak, Xaymosovga ham men ovoz berganman. Bitta yaxshi ko'rgan san'atkorim, aktyorim, shu Xaymosovni o'ynagan aktyor. Shunga ovoz berganman. Uni ovozini o'xshatish shart emas. Hozirgi men aytib turgan, gapirib turgan ovozim shu Xaymosovga ovoz berilgan ovoz. O'xshaydi, o'xshaydi. Sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Endi bitta bir og'iz she'r o'qib beraman. Albatta mehmon akam tayyor bo'lgan bo'lsa kerak. Bu dunyo asli hayron, hayron bo'lib yaralgan. Ko'z o'ngingda necha bor vayron bo'lib yaralgan. Yuksakka qo'l uzatib iltijo etar odam, har ishga qodir inson sarbon bo'lib yaralgan. Rahmat, rahmat. Qarsak men shu Ozodjonga bitta guldurast qarsak bo'lsa, shunaqa katta to'ylar bo'lsin. Sog' bo'ling.